boshqacha yakunlanish. Uzuklar hukmdori. Uzukni o'lim tog'iga olib borib va u toblangan olovga uloqtirish kerak. Bu vazifani sizlardan birlaringa topshiraman. Manda ajoyib fikr tug'ildi. Amalda qo'llab ko'rish kerak. 15 daqiqadan so'ng. Sauron. Hey, men sizlarni ko'ryapman. Sen ahmoqsan. Garo o'ynashi mumkin. Tayyorlan, Frodo. Biz joyimizdamiz. Gandalf, pasimizda olov. Nimalar bo'lyapti sizlarda? O'zim aytaman, nima qilishdi? Ucha qol, ahmoq qush. Uzukni tayyorla, Frodo. Tayyor. Tashla, Frodo. Mani qadrligim. Man nima degandim? Oson bo'ldimi? Ha, oson bo'ldi. Ballar, piyoda borganimizda nima bo'lardi? Je, jinni bo'ldingmiz, ha? Birimiz halok bo'lardik. Ha, albatta, albatta. Tamom. Qancha yurardik-a piyoda?